Vitaminlar borki, ham achchiq, lekin ham результат ni ham zo'r beradi. Mana yuzingizdagi dog'laringizga necha yil bo'ldi? Bugun ish qilib kunimiz yaxshi boshlandi. Kokteyllarni zo'r olishyapti patsientlar, спокойный hammasi. Ha, o'tdi-ku, ancha o'tibdi. Nima antibiotik oldingiz? Sizni yaltiroq kerak. Ko'pchilik aytadi, sen yoshargansan, nima qilasan deyman. Ilohim. Shunaqa Nodira Yakubovnaga boraman deb aytaman. Rahmat kattakon. Sizlar ham borishni xohlasanglar, nomeringizni beraman. Siz shu успокоить etib turgan narsalarni davom ettiramiz. Tonerni aytganimdek 3 kunda bir, kechasini bir marta, kunina ikki marta emas sizni. Ozonda shart emas. Значит, ozonda yuzimizni oddiy suvga yuvamiz, умывалка yuvmaymiz. Yuvmas. Ни в коем случае. Gechda aytganman. Умывалка faqat kechda.